Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Tomog'i zaif, immuniteti past odamlar ko'proq anginaga chalinadilar. Shunda uy sharoitida xalq tabobati yordamga keladi. Lavlagini qirg'ichdan o'tkazib, suvi olinadi. Unga 1 osh qoshiq sirka, essensiya emas, qo'shiladi va tomoq kuniga 5-6 marta chayiladi. Angina boshlanishida limon foydalidir. Limonning yarmini po'stilog'i bilan birga tishlab, og'izda sekin-sekin aylantirib chaynaladi. Shundan so'ng 1 soat davomida hech narsa yemang. Bu tadbirni 2 soatdan so'ng takrorlang. Shunda anginadan asar ham qolmaydi. Hozircha shular kanalimizni kuzatib boring va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.